Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı sözleyemez. Leksiyada sırağa cürozu Washington'dan sözleyemez. Bugünkü ıslah işkemen 22. yıl 11. ayının 8. günü. Bugünkü vaziyette neyse hazır Amerika Koşmuş Ştatlar'da ottur mezgillik saylan buluvatıdı. İşte partiye Cumhuriyetçiler Partisi, Demokratlar Partisi, Devlet Meclisi'deki oran ne? Kengaş Palatası'daki oranı, işte partiyanın oranını, Avam Palatası'daki oranı, işte partiyanın oranını, talişiş ya ki rekabetleşiş şeklinde. Nayeti çıraylık saylan buluvatı neticesine gün görüşümüz mümkün vatandaşlar. Hazır köp fikirler karga vaxtıda Cumhuriyetçiler Partisi bu saylamda aldığı kitabatı du diyen haberler oturğa çıktı. Bugün vatandaşlara muşu doğurdu bir leksiyandan Aksaray Devlet Bexaterliği məsləhətçisi Jack Sullivan'dan yakından bir Rusya Federasyası'nın yuqur dərəcəlik əməldarları, məsələn diplomatiya, siyaset işleri boyunca Prezident Vladimir Putin'in yardımcısı Yuri Ushakov, ondan keyin Devlet Bexaterliği ve yaki başta aytganda KGB'ga ait meseleler boyunca Devlet Bexaterliği boyunca yuqur dərəcəlik əməldarı Mikhail Patrishov Lavlen Kürüşkelliği doğrusudur haberini bugün Amerika Avazı 8. günü ilan kıldı. Bugün şu haber bilen silahını tanıştırımız hürmetli vatandaşlar. Acayip bir iş, bir vakt ne tızpa kaymeme qarab turanlar. 10. ayının 23. günü Cumhuriyet Partiyası'nın 20. kurultayı ahırlaştı. 7 nefer siyasi büronun azası saylap çıkıldı. Demek bu saylamda Reis Xi Jinping yani 3. mezgil vazife öteydiğen oldu. Bu Cumhuriyet Partiyası'nın özü hizmet tertibi yaki kanun kaydı nizamları tüy etkanda 3. katım sayılmış bunun özü bir mesele. Esli kanunga xilafet buluşu gerek idi vatandaş. Ondak banmıdı. Onun deyin ki yılla hazır 10. ayının 23. günü tügüdü değil. Bugün hem de 11. ayının 8. günü de Amerika Koşmuş Ştatlar'da katı saylam belki hal kılıç saylam kitabatıdır. Del şu günde yana Aksaray Devlet Bexaterliği məsləhətçisi Jack Sullivan'ın Rusya Federasyası'nın yuqur dərəcəlik əməldarları bilen bir qanç qətim görüşkənliği, qətim sahəni yox. Qaysı gün, qaysı aylı görüşkənliği o doğruda məlumat yox. Lakin bugün bunu ilan kıldı mesela Tünügüller'in görüşkənliği yani 11. ayının 6. günü Volkuç'sı gizli bunu ilan kıldı. Vatandaşlar vakit manımışında geldi kıstap değil. Hem de biz Asya Ulu Okyan rayına kayıtıp geleyli. Bugün canlının nazarda birinci kıtımlı haberde ettiğendirek Çavuşan yerim arlıdı Çavuşan Kim Jong-un bir gün içinde havağa 500 katım 500 katım hərbi aeroplan çıkardı. Keşterek bəgən haberde canlının nazarında 180 katım hərbi aeroplan çıkardı. Onun için Cansınca obzorçu Cansınca'nın haberde bu çok aşkara
Çünkü Kompartiyasi yoki Reis Xi Jinping urushga jur'at qilamdi, Tayvanga urush ochamdi degan mavzuda so'zladi. Masalan, buni bog'lashtirib so'zlagan tarafi virus 0 darajaga tushirish, qamal qilish siyosati, harbiy ishlar o'rinlashtirishi, harbiy ishlarga munosabatlik degan yakunga chiqadi vatandosh. Ondan yana bir to'r betida shunday bir xabar keldiki, u xabarda hozir Jungo Kompartiyasi jinmin oralig'i selingan ko'vrikni havodan suratga tortdi. Shundaqla Tayvan oralini havodan suratga tortdi deydi bu. Jungo Kompartiyasi suratga tortgan bo'lsa, bu bir qiziq ishga vatandosh, buni qo'yib turayli. Hozirgi vaziyat yoki Jungo tarafdan aytganda Jansinji, ondan yana bir to'r beti ham shu miqyosda masalan, Rongyanning nazari to'r beti u nima deydi desa, tarixda misli ko'rilmagan bir ish. Reis Xi Jinping oldidagi ustalni o'rib o'tdi. Yoki bu degani darg'azabga keldi. O 11-ayning 7-kuni harbiylar o'ttirisida bir maxfiy yig'in ochdi. Bu yig'inda urushga tayyorlik qilish, har bir odamda urush qilish ideyasi bo'lish, urush qilish g'ayrati bo'lish degandek. Agar Reis Xi Jinping shunday desa, bu ishning oqibati urushga boramdi. Rongyanning nazarida ana shunday deyildi vatandosh. Jansinji Rongyanning nazarida shunday deyildi hozir. Demak, Reis Xi Jinpingning bu alpozdan qaraganda urush ko'ramdi degan savolni qo'ysiz. Ondan keyin Aqsaray Ukraina urushi va Zelenskiyning Prezident Vladimir Putin bilan suhbat o'tkazishi yoki Ukrainaning Rossiya Federatsiyasi bilan suhbat o'tkazishi. Mushu masala o'tirg'i chiqibdi. Masalan, Aqsaray davlat bexatarligi maslahatchisi Kiev shahrini ziyorat qilganligi, Prezident Zelenskiy bilan ko'rishganligi va Zelenskiyning Rossiya bilan suhbatlashishga qasam qilganligi. Masalan, Vladimir Putin agar hokimiyat boshida bo'lgan bo'lsa, men Rossiya bilan suhbatlashmayman. Vladimir Putin besib olgan zaminda Ukrainaga qaytarib berish kerak. Hatto Krimiyani tortib. Mushundaq gaplarni o'tirib qo'yibdi. Masalan, mushundaq boshlanish bo'lsa, Rossiya Ukraina urushini oxirlashtirishga Aqsaray maslahat fikr bergan bo'ladi. Vatandoshim, endi buni Zelenskiy qaysi darajada qabul qildi? Ukraina prezidentining o'zining ishi. O tarafda urushni to'xtatish. Men shunday xulosa qilay. O tarafda urushni Ukrainada urushni to'xtatish. Osiyo okeanida Jungo Kompartiyasining yangi navbatdagi sekretari Xi Jinping urushga tayyorlik qilish, Tayvanga hujum qilishga tayyorlik qilish. Ondan mushu orliqda esanladi vatandoshim. Yaponiya o ishki davlat bilan harbiy manevr elib bordi okean rayonida. Buni qo'yli hozir, ya'ni yetib kelgan ishga xabar tunugul Latviya radioda berdi. Çizla qarab olaman deb qaramaptım 6-kunimi, 5-kunimi. Jungo Saqchi ministerligining ma'mur ministeri Şinjan Uyg'ur Avtonom rayonlik jamoat xavfsizligi ministerining ma'mur ministeri Turkiyani ziyorat qilganlar. Jahonning vaziyati dal mushundaq bo'layotganda Jungoning saqchi amaldorlari Turkiyani ziyorat qildi desa, bu sal g'alataroq turyapti ya vatandosh. Erkin Osiyo radiosi badi buni ko'rdinglar. Uning ustiga hozir yetib kelgan xabarda mush yilning oxirigacha deyildi xabarning beshida. Reis Xi Jinping Saudiya Arabistonni ziyorat qiladi dedi.
Endi Saudiya Arabistonda nima maqsad bor, nima ziyorat yoki energiya masalasimi yoki nima buni qo'yib turaylik. Ishqila diplomatik munosabat. Mushularning hammasi qo'shib kelsangiz, bir vaqt, bir zamon yoki bir daqiqa demasakmi, bir fursat ichida yuz berayotgan ishlar. Endi hozirgi vaqtda buni vaziyat deb ataymiz vatandoshim. Agar bugungi kunda saylandi dedi, hozir Avam palatasi assallıqlar garoyining yoki assalliq partiyaning boshlig'i Kevin McCarthy dediki, agar biz Cumhuriyetçiler Partisi mushu saylamda tutib oladigan bo'lsak, yengib chiqadigan bo'lsak, Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Avam palatasida Jungo komiteti quramiz. Bu deganlik, Jungo ishlariga jiddiy qaraymiz. Jungo ishlari bilan jiddiy so'zlashimiz yoki Jungo ishlari bo'yicha jiddiy xizmat qilamiz deganlik bo'ladi vatandosh. Xulosa qilganda bugungi bir xabarda Tian Yando degan torbitida bir xabar keldi. Mushu vaziyatning hammasi ulab shuni asos qilib vatandoshlarning oldiga topshiray. Tian Yando degan torbitida kelgan xabar bugunlardan hozir Jungo jamiyatida 50 milyon kishi ishdan qoldi. İşsiz qaldı. Arla sizlar xabar qilamdiq, masalan, Jingju shahriga o'rnashgan Tayvanning bir shirkati, Pushkang deydi, nayt cho'ng shirkat bu. Canlıning nazarida shundoq deyildiki, bu shirkatni tashlab 320 ming ishchi shirkatni tashlab qochdi. Piyoda. Mashina avtobus emas, yuk taqisini ko'tarib piyoda qochdi. Ularning degini biz karantinga tushmaymiz, virus va qamal qilishga unamaymiz deb 320 ming. Hozir buni tahlil qilayotganlar 60 shirkatiga zarb berish uchun Jungo hukumati mushu o'yinni o'ynab chiqdi dedi. Vaziyat to'g'risidagi birinchi so'zimiz shuni oxirlashtirib o'tamiz.